Assalomu alaykum. Yurtdoshlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Men Surxondaryo viloyati Oltinsoy rayoni Mirmin mahallasi Mardlar ko'chasi 1-guruh nogironi Bo'yev Gulboyman. Meni yoshim 50da. Menga do'st kerak, do'stlar kerak. 50 yoshda bo'lishi shart. Albatta, men 1-guruh nogironiman. Nogiron bo'lsam bo'ladi. O'zbekchani bilsa bo'ldi. Tojikmi, turkmanmi, rusmi, menga farqi yo'q. Do'stlarim bo'lsa, sandoshlarim bo'lsa, sandoshlardan qadrlaydigan, do'stlikni qadrlaydigan, yomon kuningdayam, yaxshi kuningdayam yoningda turadigan, hech bo'lmasa telefon qilib hol ahvol so'raydigan, qanday bo'lsang shunday qabul qiladigan do'stlar kerak. Qaniydi men do'stlarim bo'lsa, azizlar, shuni layk bosingiz, tolqaydi. Layk bosmasalar to'rqamay, YouTube'ga, Instagramga layk bosinglar, tolqaydi. Do'stlarim bo'lishini judayam xohlardim. Meni telefon raqamim 90 91 kodi 579 14 74. Oxiri 91.